Assalomu alaykum barchaga, xayrli kun, o'rtoqlar. Biz обед ni qoq markazida съёмка jarayonidamiz. Ko'rib turibsiz, bu xonadonimiz крошка, ya'ni xalq tilida декоративка deyiladi. Декоративка qilish fasad turlarini, narxlari, xarajatlari va qanday qilinadi. Shular haqida videorolik tayyorlash uchun biz Qumqo'rg'on tumani Gagarin ikkinchi bo'limga keldik. Bu ko'rib turgan xonadoningiz juda chiroyli, скромный, oddiy va chiroyli qilingan. Agarda siz bu ustalarni заказ qilsangiz, barcha mahsulotlar o'zlaridan kelib, xonadoningizga bitkazib, nol qilib berishadi. To'liq yana sizlarga ma'lumot berish uchun usta akalarimizni hozir videoga chiqaramiz. O'zlari to'liq ma'lumot berishadi. Agarda siz xonadoningizni mana shunaqa chiroyli крошка qildirmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga сразу aloqaga chiqasiz. Chunki заказ lar hozirda ko'payib boryapti. Tezroq заказ qilib qo'ysangiz, shuncha tez очередь ingiz keladi. Bu videoga bir dona layk bosib, bizni kuzatib borasiz, biz esa ma'lumotlar beramiz. O'rtoqlar, mana bu ko'rib turganingiz цоколь larga mana bunday qilib bo'rttirib chiroyli gullar qilish mumkin. Xuddi shu gullarni mana bunday eshik derazani atrofiga ham qilish mumkin ekan. Narxlari esa video davomida aytib o'tib ketamiz. Qanaqa fason, dizayn xohlasangiz, shunaqa qilib berish imkoniyatlari bor. Hozir esa mana usta akamiz o'zlari shu yerda. Assalomu alaykum. Assalomu Rahmat alaykum aka, yana bir bor. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zi zo'rmiz, Umidjon. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov kanali obunachilari. Mana гибкий камень fasadimizdan ikkinchi tur fasadimizni ham boshlaganmiz. Mana dekorativ xizmatlarimiz, ya'ni крошка. Bu uyimiz Qumqo'rg'on tumanida qilib berdik. Mana yaqinginada bitdi, 2-3 kun bo'ldi bitganiga. Bu uyimiz mana shunaqa oddiyroq, скромный fasonda, uyda egalarini tanlagan fasoni bo'yicha qilib berdik. Ja unday bachkana ham emas, скромный fasonda qilib berdik. Bu uyimizning devori eski holati штукатурка da turgan edi. Штукатурка dan keyin urib berdik, Umidjon. Simlar qoqib, simlar o'raldi, mixlar qoqilib, штукатурка ni ustidan 120 000 so'mdan qilib berdik narxini. Endi shuni ichida nima xarajatlar kiradi? Buning ichida shu toshlari, usta haqisi, доставка, bu reykalari, hammasi shuni ichiga kiradi. Faqat mana bu qora joylariga ko'k sement uyda egalari olib berdi. Ko'k sementlar uyda tanlangan fasonga qarab ketadi, kvadratiga qarab. Ja uncha ko'p ketmaydi, bir 10 qop, 15 qop bilan bir uy bitadi. Kattaroq bo'lsa 15 qop. Keyin mana bu yerda уголок lar qo'ydik, кафельный уголок lar burchaklarga. Bu уголок larni uyda egalarini o'zini talabiga binoan qo'ydik. Bular uyda egalari o'zlari olib berishdi. Ha, chunki buni joyida o'zi aslida reyka qo'yiladi. Reyka bo'lishi kerak. Endi taklif berdik. Mana derazaning откос lariga, eshiklarning откос lariga ham taklif berdik. O'zlari bo'ladi, biz olib beramiz deyishdi, olib berishdi, qo'yib ketdik. Qolgan bu reykalar, tosh, xizmat haqi, olib kelish, доставка hammasi o'zimizni hisobimizdan shu narxning ichida bo'ladi. Faqat mana shu ko'k sement uyda egalaridan bo'ladi. Bu uyimiz штукатурка ning ustidan qilindi. Nechi kvadrat bu xonadon? Bu uyimiz 179 kvadratga hisoblandi. 179 kvadratga hisob kitob bo'ldi. 120 000 so'mdan. 120 000 so'mdan. Цоколь, покол, devor hammasi bir xil narxda ketaveradi. Zo'r ekanda. Mana qarang. Цоколь larga aytgandek, mana shunaqa gullar yoki devorlarga ham qildirsangiz bo'ladi. Hozir mana tashqi fasadlarga ham kadrlarni qo'yib boryapmiz. Surxondaryo bo'yicha xizmatlar amalga oshirilar ekan. Bemalol ikkilanmasdan telefon qilsalaringiz bo'ladi. Ustalarimiz ham ko'p yildan beri mana shunaqa декоративка fasadlarni qilib yurgan ustalar akalar ekan. Ustalarimiz tajribali ustalar. Umidjon, yaqinroq olib kelsangiz, mana yaqinroqdan ko'rsatsangiz, ko'p nimalar bilan biz farqi bilinadi-da. Bu yerda toshlarimiz juda грубый emas, мелкий roq toshlardan как крошка sifatida qilib chiqarganmiz. Sifati juda baquvvat. O'rtoqlar, men yaqinlashtirib ko'ryapman, chunki uyda tekisligini mana shundan bilsa bo'ladi. Mana ko'ryapsizmi, kamerada qanday ko'rinyapti? Hech qanaqa unday g'adir budurlar yo'q. Mana shu joyini o'zidan ham sifatini tekshirib ko'rib olsalaringiz bo'laveradi, o'rtoqlar. Ha, buni juda ko'plab dizaynlari, fasonlari bor. Fasonlar, dizaynlarda muammo yo'q. Qanday fason, qanday dizayn ko'rsatishsa qilib beraveramiz, farqi yo'q. Bundan boshqa ham fasonlarimiz turi ko'p, 50 100dan oshiq fasonlar bor. Sifatiga keladigan bo'lsak, sifatiga 20 yil garantiya beryapmiz. Bu eskidan qolgan dekorativ degan ishimiz-ku bu azaldan bo'lib kelgan, 40 yil, 50 yil oldin ham bo'lgan, yana davom etib kelyapti. Endi hozirgi bu variantlar уже ancha sifat darajasi oshganda, endi Shunaqa. texnologiyasi oshgan darajasi. Shuning uchun 20 yil garantiya beryapmiz, u bundan keyin ham turaveradi. Ha, devor tursa bo'ldi. Ha, devor tursa bo'ldi. Ha, o'rtoqlar, bundan tashqari yana fasad turlaridan гипсокамень bor. Гипсокамень ham bemalol заказ qilsangiz bo'ladi. 90 ming so'mdan hozirda 80 ming so'mdan aksiyaga tushgan. Aksiya berdik. Qurbon hayitiga. Bugundan aksiya berdik гипсокамень imizga 80 ming so'mdan 10% tushirib. Xohlang dekorativ, xohlang гипсокамень, farqi yo'q. Ikkita xizmatimiz ham o'zimizda mavjud. Yana ham Umid Rashidov obunachilardan kelgan klientlarimizga imkoniyatlar, sharoitlar qilib beramiz. Muammo emas. Xudo xohlasa mana. Hammaga rahmat, kuzatib borasizlar. Ha, bitta hozircha uy, ikkinchi, uchinchi uylarga ulgurmadik. To'g'risi, mana ko'ryapsizlar, shamol, ba'zi joyda свет yo'q, ba'zi joyda gaz yo'q. Xullas, shunaqa holat bo'lgani uchun bu xonadonni yo'l yo'lakay sizlarga tanishtirib o'tib ketyapmiz. Ma'qul kelsa, aloqa chiqing va ustalarni xizmatidan foydalaning. Rahmat hammaga.